Jarqo'rg'on tumani Xalqobod mahallasida joylashgan Xalqobod shaxobchasi binosi. Yer maydoni 70 sotix, bino inshootlari maydoni 533.24 kvadrat metr. Boshlang'ich narxi 374.3 million so'm. Jarqo'rg'on tumani eski qishloq mahalla fuqarolar yig'inda joylashgan ustaxona va omborxona bino inshootlari. Yer maydoni 32 sotix, bino inshootlari maydoni 471.3 kvadrat metr. Boshlang'ich narxi 611.2 million so'm.